Xalqaro tashkilotlarning bildirishicha, odam savdogarlari to'riga ilingan millionlab insonlar orasida, xususan, hujjatsiz ispanzabon ayollar ko'p. AQShda bunday muhojirlar qonuniy maqomga ega bo'lmagani uchun ko'p hollarda organlarga murojaat qilmaydi, yordam so'ramaydi. AQShda hujjatsiz ispanzabon ayollarning odam savdosi qurboni bo'lish ehtimoli yuqori. Chunki deydi ekspertlar, ular panada yuradi va jinoyatchilar uchun tayyor o'ljaga aylanadi. Ba'zi ayollar uylarda xizmatkor bo'lib ishlaydi. Ish beruvchi ularning pasportini olib qo'yadi. Oila a'zolari bilan gaplashishga ruxsat bermaydi. Biz uchratgan ayollarning aksariyati ispanzabonlar. Heidi Alvarez, Maryland universiteti tashkil etgan ijtimoiy xizmatlar dasturi rahbari. Loyiha majburiy mehnat va odam savdosi qurbonlariga yordam ko'rsatadi. Ba'zan odamlar agar hujjatsiz bo'lsa, politsiyaga borishdan, yordam so'rashdan qo'rqishadi. AQSh ichki xavfsizlik vazirligi hisobotiga ko'ra, 2018-yilda jinoiy to'dalar odam savdosidan 150 milliard dollar ishlab topgan. Ishonch telefoniga 41 mingdan ortiq qo'ng'iroq bo'lgan. Erkaklar orasida ham qurilish yoki qishloq xo'jaligi sohalarida majburiy mehnatga tortilganlar bor. Ayollar esa ko'pincha uylarda yoki massaj bizneslarida ishlashga majburlanadi. Tergovlar bo'yicha ichki xavfsizlik vaziri o'rinbosari Jo Jeronimo'ning aytishicha, jinoyatchilar qo'liga ko'proq hujjatsiz muhojirlar tushadi. Odam savdosi bilan shug'ullanadigan to'dalar immigratsion hujjati yo'q odamlarni qidiradi, chunki hujjatning yo'qligi zaiflik hisoblanadi va bunday odamlar tez o'ljaga aylanadi. Maryland shtatining asosan ispanzabonlar yashovchi Montgomery okrugida aholi bu muammoning qanchalar jiddiy ekanini yaxshi biladi. Meet people who have been and beaten and odamlarni urishadi, narkotik berishadi, uzoq oylar va yillar noixtiyoriy jinsiy aloqaga yoki ishlashga majburlanadi. Ular bizning yordamga juda muhtoj va jamoatchilik bu muammoning belgilaridan ogoh bo'lib, bunday holatlar haqida politsiyaga va mahalliy hukumatga darhol xabar berish kerak. Rasmiylar ijtimoiy tarmoqlarda ham ehtiyot bo'lishga chaqiradi. Chunki deydi ular, jinoiy to'dalar mo'may daromad va'da qiluvchi ish o'rinlarini qo'yib, o'zlariga o'lja qidiradi. Kristina Kaysedo Smith, Behzod Muhammadi, Washington.